Bugun karantin sharoitida ehtiyojmand oilalar holidan xabar olish, ularga yordam ko'rsatish eng muhim vazifalardan hisoblanadi. Shundan kelib chiqib, Ellikqal'a tumani sektorlar rahbarlari ham savobli ishlarga bosh qosh bo'lib, ayni paytda o'z hududidagi aholi turmush tarzi, ularni o'ylantirayotgan masalalarni o'rganib, hal etishga harakat qilmoqdalar. Kuni kecha 2-chi sektor rahbari Ellikqal'a tuman prokurori Faxriddin Soburov sektor hududidagi Sharq yulduzi ovul fuqarolar yig'indagi ehtiyojmand oilalar holidan xabar oldi. Hududda istiqomat qiluvchi ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolarning xonadonlarida bo'lib, ularga tuman xayriyalarini muvofiqlashtirish markazi bilan hamkorlikda un, yog' va boshqa oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berdi. Ularga oziq-ovqat mahsulotlari bilan birga himoya niqoblari va antiseptik vositalar qatdi. Aholiga karantin qoidalariga qat'iy rioya qilish, koronavirusning yengishda muhim ahamiyat kasb etishi borasida tushunchalar berildi. Sektor rahbari aholiga karantin qoidalariga qat'iy rioya qilishlari lozimligi to'g'risida tushuntirish berish bilan birga, ularning ushbu sinovli kunlarda og'ir vaziyatga tushib qolmasliklarini ta'minlash, davlatimiz har bir fuqaroni himoya qilishga va qo'llab-quvvatlashga har doimo tayyorligini yetkazmoqda. Davlatimiz rahbari va hukumat qarorlari bilan tomorqa yerlardan unumli foydalanib daromad olayotgan fuqarolar har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. Ovul hududida istiqomat qiluvchi har bir oila tasarrufida tomorqa ekinlari maydoni mavjudligi ushbu xonadonlar uchun qo'shimcha daromad manbaidir. Sektor rahbari tomonidan hududda aholi tomorqalardan samarali foydalanish, yuqori daromad beradigan ekinlarni to'liq ekilishini ta'minlash, zarur moddiy texnika resurslarini yetkazib berish masalalari ham o'rganildi. Oilalarga moddiy yordam sifatida bir haftalik oziq-ovqat bilan birga aholi uchun ayni kunda zarur bo'layotgan pomidor, bodring, karam kabi poliz ekinlarining ko'chatlari topshirildi. Tuman prokurori Faxriddin Soburov fuqarolar bilan muloqot qilib, ularning muammolari bilan ham yaqindan tanishib chiqdi. Nima muammo qiyin edi sizda? Dar haqiqat, xalq dardi va tashvishi bilan yashash, ularga imkon qadar yordam berish va og'irini yengil qilish, duolarni olish avvalo har bir soha rahbarining muqaddas burchlaridan biridir. Rahmat hammaga, kattakon prezidentimizga rahmat, shukr qilganlarni. Shuningdek, tuman prokurori Ellikqal'a tumaniga kirish chiqish nazorat postlarida bo'lib, postda olib borilayotgan ishlar bilan ham yaqindan tanishdi va avtomashinalarda harakatlanayotgan fuqarolarga zaruratsiz ko'chaga chiqmasliklari, karantin va shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilish lozimligini yana bir bora tushuntirib o'tdilar. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, soha rahbarlarining bu kabi ezgu ishlari xalqimizning salomatligi uchundir albatta. Zero insoniylik fazilatlarining eng ezgusi ham odamlarga yaxshilik ulashishdir. Ajdodlarimiz aytganidek, savob ishni har kim har kuni qilmoq lozim.